let me start with this. Birinchi fikrlarni bildirib o'tishdan oldin shuni aytib o'tish xohlardimki, biz ertaga O'zbekiston terma jamoasiga qarshi xalqaro o'rtoq uchrashuvda maydonga tushamiz. Bu buning uchun biz O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga minnatdorchilik bildiramiz. Shu uchrashuv tashkil etayotganimiz uchun. Now talking about the match, of course. Ertaga biz ajoyib tajribali, mahoratli futbolchilardan iborat tashkil topgan yaxshi shakllangan jamoaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushamiz. Bu kabi uchrashuvlar oldinda turgan muhim Osiyo Kubogiga tayyorgarlik ko'rish jarayonida ajoyib tayyorgarlik vazifasini o'tab beradi. Qolaversa, O'zbekiston terma jamoasiga yaqinda janob Ektor Kuper ajoyib murabbiy, ajoyib mutaxassis bosh murabbiy sifatida tayinlandi. Ishonamanki, ushbu qo'l murabbiy qo'yostida ham O'zbekiston terma jamoasi yaxshi natijalar qayd etadi. Aminman, ertangi uchrashuvni tomosha qilish uchun tashrif buyuradigan ishqibozlar stadionda ajoyib futbolga guvoh bo'lishadi. Zero maydonda ikkita jamoa tarkibida ham ajoyib mahoratli va tajribali futbolchilar maydonga tushadi. Birinchi navbatda Toshkentda bo'lib turganimizdan va O'zbekiston terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushish imkoniyatiga ega bo'layotganimiz uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rahbariyatiga alohida o'z minnatdorchiligimni bildirib o'tadim. Ertangi uchrashuv haqida aytib o'tadigan bo'lsam, O'zbekiston terma jamoasiga qarshi uchrashuv qiyin o'tishiga aminman, zero oldindan xotiralarim mavjud. O'zbekiston terma jamoasiga qarshi uchrashuvlar hamisha shiddatli, anchagina qiyin o'tib kelgan. Ertangi o'yin ham o'rtoqlik uchrashuvi maqomida bo'lsa-da, oldingilardan qolishmaydi, bu borada qorchmasligiga aminman. Shu boisdan ham ertaga har ikki jamoa futbolchilari ham maydonda bir-biridan qolishmaslikka harakat qilib, ajoyib futbol namoyish etishlariga aminman. Shu orada ta'kidlab o'tgan bo'lardimki, ertangi uchrashuvni tomosha qiladigan o'zbekistonlik muxlislar ham, eronlik futbolchi qozlar ham maydonda ikkita ajoyib jamoaning shiddatli uchrashuviga guvoh bo'lishadi. What I can say is that men shaxsiy hayotimda yuz beradigan voqealar, kimlar bilan qanaqa muzokara olib borishim haqida ko'p ham gapirishni yoqtirmayman. Gapirishni lozim topmagan bo'lardim, lekin shu o'rinda bitta jihatni aytib o'tishim mumkin. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi milliy terma jamoa bosh murabbiyligiga janob Ektor Kuperni olib kelib, juda to'g'ri qaror qildi deb hisoblayman. Zero ushbu mutaxassis jahon miqyosida o'zini qanday mahoratga ega ekanini allaqachon namoyish etib ulgurgan. Shu sababdan ham O'zbekiston terma jamoasiga Eron terma jamoasidan tashqari qolgan barcha raqiblar bilan o'ynadi. Omad tilaymiz. Hozir yonimda ushbu murabbiy o'tiribdi. Uni oldida dilimdagi gaplarni aytish to'g'risi biroz qiyin bo'ladi. Lekin ta'kidlab o'tishim kerakki, aynan Karlos Keyrush mamlakatimizga tashrif buyurgandan so'ng futbolimiz chindan har taraflama o'sdi. Mana 7 yildan ortiq ushbu murabbiy hamda uning murabbiylar shtabi Eron futbolini, Eron milliy terma jamoasi natijalarini yaxshilash yo'lida tunu kun xizmat qilishdi. Buning uchun biz juda ham minnatdormiz. Natijada mana 6 yildan buyon bizni nafaqat qit'amizda, balki butun dunyoda ham hurmat qiladigan, bizga boshqacha jiddiy e'tibor bilan qaratadigan natijaga erisha oldik. Bu juda ham katta bir mashaqqatli mehnat deb ayta olaman. Shuning uchun ham Eron terma jamoasini sardori sifatida ta'kidlab o'tgan bo'lardimki, biz barchamiz janob Karlos Keyrushdan juda ham minnatdormiz. Qolaversa, yuqorida ta'kidlab o'tildi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Karlos Keyrush bilan milliy terma jamoani bosh murabbiyligiga aynan ushbu murabbiyni olib kelish borasida muzokaralar o'tkazgan edi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, men o'zim futbolchilar nomidan ayta olaman, biz eronlik futbolchilar Keyrushni boshqa mamlakatga, masalan O'zbekiston terma jamoasiga murabbiy bo'lib ketishiga aslo yo'l qo'ymagan bo'lardik. Bunday mutaxassis bilan birga ishlashdan biz juda mamnunmiz. Thank you.